Assalomu alaykum aziz do'stlar. Web Development School Online ta'lim platformasi sizlar bilan Muhammad Rasul Nurmuhammedov. 50 ta dars, 50 ta proyekt nomli darslarimiz davom etadi. Bugun navbatdagi 15-chi dars va 15-chi proyekt. Bugungi proyektda aynan nimani amalga oshiramiz? Sizlar bilan Movie App yasab ko'ramiz. Ya'ni bugungi darsda asosan API'lar bilan ishlash hamda backendni frontga bog'lash, aynan JavaScript yordamida. Xuddi shuni o'rganamiz. Menimcha bu unaqa qiyinli tug'dirmaydi sizlarga. Bir qator asynchronous JavaScriptda dokumentatsiyasini bir qator o'qib chiqing. Agar siz JavaScriptda API'lar bilan ishlab ko'rmagan bo'lsangiz, shularda dokumentatsiyasini o'qib chiqsangiz, aynan keyin bu video darsda ko'rib chiqsangiz, sizlarga ancha foydasi tegadi. Asosan nima qilamiz? Aynan bu yerda ko'ryapsiz, search button turibdi. Aynan shu yerga yozganda birorta database'dan ma'lumotlarni, ya'ni kinolarni olib chiqib beradi. Asosan bizda kino rasmini, uni reytingi hamda mana bu yerda ko'rib turibsizlar, title, uni nomi va u haqida ma'lumot. Aynan xuddi shularni olib kelib beradi. Biz uni frontendda yasab olamiz va aynan qidirgan narsamizni bir xilda mana bunaqa qilib chiqarib beradi. Masalan, old deb qidirib ko'raman. Mana old Gurt school, old school, aynan shu oldga doir kinolarni chiqarib berdi. Bu polni internet bo'yicha qidirmaydi, aynan biror bir ma'lum bir databasedan oladi. Aynan bu databasedni biz themoviedb.org dan olyapmiz. Bu yerda API'lar bepul, ya'ni shunchaki sizlar olib ishlatib ko'rsanglar bo'ladi. O'zi aslida API'lar pulli bo'ladi. Asosan backendchilar ish aynan mana shu API yasash bo'ladi. Masalan, mana bu themoviedb.org ga kirsanglar, bu yerda ancha API'larni ko'rishingiz mumkin. Bir qator qarab, qidirib, mana masalan languages bo'ladi, image languageslarni ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bugun biz nima qilamiz? API overview, bu yerda API'lar haqida ma'lumot bo'ladi, discover examples, aynan API'larni mana shu yerdan olamiz. To'liq API olishingiz uchun API overview'ga kirasizlar, mana bunga o'tib turib, shu bo'limdan o'zingizlarga API chiqarishlar kerak bo'ladi, registratsiyadan o'tib. Ya'ni bunisini sizlarga qoldiraman. Men o'zim tayyor API'lar olganman. Pastda YouTube'da ko'rayotgan bo'lsangiz, pastda qarasangiz, sizlarga aynan API'larni silkasini qoldiraman. Demak, Movie App ko'ryapsizlar. Masalan, old emas, biror bir boshqacharoq. Hitman deb qidiradigan bo'lsak, mana Hitman agent Hitmanga doir kinolarni chiqarib beryapti. Shunchaki va rasmlari bilan birga. Aynan mana shu API deysa, demak, qanchadir miqdorda qaysir saytdan olyapti. Menimcha tushunarli bo'ldi qisqacha bugungi hozir qiladigan proyektimiz. Demak, boshlasak bo'ladi. Mana proyektimizni ochdik. Mana bu yerda API'lar, mana saqlab olgan API'larim va HTML fayl chiqarib olganman, yaratib olganman va uni unga CSS hamda JavaScript ulab olganman. CSS'da ko'rib turibsizlar, import qilib Poppins font shriftini olganman va o'tgan darsda root haqida sizlar bilan gaplashdik. Menimcha bu sizlar uchun yangilik emas. Agar o'tgan dars ko'rmagan bo'lsangiz, 14-proyektni ko'ra amalga oshiring. Va body'ga backgroundlar hammasini berganmiz va natija hozircha mana shu turibdi. Ko'rib turibsizlar. Demak, JavaScriptda hech narsa yo'q. HTMLdan boshlaymiz. Body'ni ichiga biz berib ko'ramiz. Birinchi ikkita narsa chiqarib olishimiz kerak. Birinchi albatta header bo'ladi. Va headerni ichiga men form yozaman. Form tagi ochamanda action menga hozir kerak emas. Action kerak emas. ID yozamanda ID'ga form deb qo'yaman. Form emas, form. Va aynan mana shu formni ichida menda input bo'ladi. Input input type text bo'ladi-da. ID'ga search deb qo'yaman. O'zimiz yasaymiz buni. Search va class'ga ham search deb qo'yaman. Search va albatta bizda nima oladi? Placeholder. Placeholder'ga ham search deb yozib qo'yaman. Search bo'ldi. Va bunda asosan yana bitta bo'ladi, bu main. Va main tagini ichida hech nima bo'lmaydi. Bo'lmaydi, shunchaki buni ichiga biz mana bu contentlarni ko'rib turganingizlarni olib kelishligimiz kerak. Aynan mana bularni. Mana shu yerga tushadi. Mana shular mainni ichida turibdi. Va mana bularni o'zimiz class berib yaratib, chiroyli qilib joylab olamiz.
Demek, elbette juda qiziqarli loyiha kutib turibsizlarda. CSS'ga o'tdik. CSS'da endi biz stilini to'g'rilab olishligimiz kerak. Birinchi navbatda header'dan boshlayman. Header'ga berib yuboraman. Bu yerda padding 1 rem va display'ga flex beraman. Display flex, justify content flex end bo'ladi. Background'ga var orqali beramiz. Primary emas, second color, secondary color. Header'da berdik. Endi search'da to'g'rilab olishligimiz kerak bo'ladi. Search'da to'g'rilayman. Nuqta search va bunga background color'im transparent bo'lib tursin. Border 2 piksel solid var orqali primary color deb berdik. Border radius'im 50 piksel bo'ladi. Font family inherit deb turamiz. Font size'im bunda ham 1 rem va padding ham 0.5 rem hamda 1 rem bo'ladi. Pastga color beramiz. Oq rang bo'lsin. Va buni o'tamizda refresh qilamiz. Vot mana header deb yasab oldik. Ko'ryapsizlar bizda header bor edi. Search ham tayyor. Mana yozgani ketadi. Lekin mana bosilganda bizda qaranglar, atrofida oq chiqib qolyapti. Aynan focus deyiladi bu narsa. Aynan shuni o'chirishimiz kerak. Birinchi search deymanda buni placeholderni ichiga yozayotganimizni rangini to'g'irlab olamiz. Ana mana shu rangni qo'yib turamiz. Va bu yerda refresh hozircha mana oq rang edi. Refresh qiladigan bo'lsak, placeholderimizda search yozuvi boshqacharoq rangda turibdi. To'g'rilab oldik searchni ham va searchga ya'ni bosilganda focus bo'lganda menda nima bo'lishligi kerak? Outline'im atrofda chiqib qolgan bu oq border yo'q bo'lib qolsin va background color ham var orqali belgilab olaman. Primary color bo'ladi. Mana hozir uzr bosganda mana masalan oq chiqib qolyapti. Refresh qildik. Vot mana bosganda endi chiqmayapti. Search bo'ldi. Endi mainda bizga aynan kelganda API da olib turib, ma'lumotlarni main ichiga solib berishlik kerak. Endi shunday chiqmasligi kerak ma'lumotlar bizga chiroyli ko'rinishligi uchun aynan front end o'zasida shuning uchun chiqqan. Chiroyli qilib ko'rsatib beradi. Display flex bo'ladi, flex wrap, wrap bo'ladi. Hammasi yonma-yon, uni oshiqchasi uje widths-ga sig'may qolsa, uje tushib ketadi pastga. Movie degan tag class beramiz, lekin buni HTML'da bermaganmiz. Buni JavaScript'da aynan kelganimiz shu movie klassini qo'shib joylashsin deb yozamiz. Shuning uchun buni yasab olishimiz kerak CSS'da. Width 300 piksel, margin 1 rem. Margini 1 rem bo'ladi. Background color'i esa var secondary color. Position relative. Position relative overflow hidden beramiz va border radius ga o'rtacha 3 piksel bersak bo'ladi. Hozir bizga bu ko'rinmaydi. Endi movie ni ichidagi img siga width 100% berib olamiz. Berib yubordik va endi ichida bizda nimalar kelyapti? Movie info. Aynan mana shu kino haqida informatsiya keladi bizda. Aynan u movie info degan klassim ochib turib tushunayman. Color'i bo'ladi. Kulrang bo'la qolsin. Shunaqa uni ham display bo'ladi, flex bo'ladi. Origin item center justify content center va center emas, space between qila qolaylik. Space between va padding berib yuboramiz 0.5 rem, 1 rem hamda 1 rem bo'ldi. I letter spacing bo'ladi menda
0.5 piksel. Va bunda movie info heading 3 bo'ladi. Unda aynan title, aynan kino nima haqidaligi, ana shu qismi margin topga 0 berib qo'yamiz. O'z aslida qaranglar, bizga hozir hech nima ko'rmayapti-yu mana. Birorta bir content qo'yib turib, aynan mana shu klasslarida birinchi qo'yib chiqib, keyin tuzib chiqiladi, ko'riladi. Mana bu yerda hozir ko'rishingiz mumkin. Main ichida menda nima keladi? Shu movie degan klass ochib qo'yaman. Movie. Vay, ko'ramiz bu yerda. Tak, qayoqqa ketdi movie degan klassimiz? Movie e. Bunun içi de rasmen joylaşadı. Şunu hesabı görmeyebdi. Mesela background'ını secondary color'ımız ok kala degen bu seyirken bizde boşluğa çıkardı. Aynen yani, hudu şuna akılıp yasa alınıp hakkı projelerde. Kegen ölçürülerde de onu API arkayı ulak koysayız. Kegen kegen malumatları görülerde. Şunca ki yasa çıkılmıyordu demek için. Yani bir orta imaginary kalıp aval közü görünen yolu yasa aladı. Kegen hakkı projede işletiladı. Movie info'nun içine span bir oraman. O span'imizi background color'ı o ara orkali diyemen. Primary color. Padding. Padding boladı. 0.25 RAM ve 0.5 RAM. Border radius 3 piksel. Border radius 3 piksel. Font weight bold. Font weight'im bold oldu. Keyingisi bizde green, orange, red deyip durup her hal renkler verip çıkana. Sebebi, böyle görüşüyle mümkün. Orange bana bu renk. Kızıl bosa bizde bana 0. Her hal bizde ratingler buladı. Mesela neçe dur geçe bosa kızıl. Mesela hani 5 geçe bosa reytingi. Kızıl da görsersin aynen bana şunları sen. 10 geçe 5 neçe dur 7'den yok bosa yaşıldı. Ve orta çe bosa sarı renkli görsersin değil mi? Şunun için bunlar diyeyim spenge ovalıp renklerde verişim kere. Mesela movie info diyeyim. Movie info spen nokta red diyeyim de. Color red de bir koyma. Aynen kuddu şuna kalıp çıkarmış. Movie info span red master. Mesela green diyeyim. Bu yam green oladı. Bu orange olsun. Bu yam orange oladı. Bu yam orange. Ve kegen biz deme yasayımız. Over view. Overview yazayımız. Background color'ım bunda ok boladı. Ve padding boladı bizde. 2 RAM. Ve position absolute. Left çap tarafka kotarıp koyamız bunu. Pastan kotsun. Ve right cam 0. Max height 100 faiz. Transform translate y'dan 101 faiz bo'lib turib qolsin. Ups, ketib qoldi negadir. Uzr, boshqa yerdan ochishimiz kerak. Shu yerga keladik. Overview. Va endi transition beri oraman bunga. Yani bor yanda bizde sekin açılışlı kere. Transition. Transform. 0.3 is bo'ladi. Va endi movie'ga. Movie'de o'ziga. Hover bo'lganda. Overview. Menda transform bo'lib turib. Translate y'dan 0 bo'lib qoladi. Hozir sizlarga main bo'ldi. Buni ichida
Movie kelyapti. Movie klassni ichida menda nimalar bor? Movie info bor. Movie info va IMG bor. Bu yerda ko'rishimiz mumkin. Bizda umumiy mana shu main, uning ichida movie info bo'lyapti. Movie bo'lyapti. Bunga position relatsiya berilyapti, background color berilyapti, movie infoga esa display flex berilyapti. Ana movie infolar mana shular bo'ladi. Endi shuni ichiga berib yuboramiz. Va refresh qiladigan bo'lsak, bizga qayerga tushish kerak bu? Sezonlangan. Heading 3 deymiz. Mana bu yerga olib kelib beryapti bu narsani. Span bor bizda va boshqa yana overviewlar bor. Buni ichida masalan span kesim 15 va paragraf kesin p tagi buni refresh qilar bo'lsa mana bizga mana bunaqa qilib tushirib beryapti yonma yon qilib bu yerda tepada rasm keladi title pastda keladi bu buyoqda bu pastida kelishligi kerak demak span mana bu divdan infodan tashqarida bo'lsa kerak menimcha yasab ko'rgan edim o'zim. Вот mana. Ana shunaqa holatda bo'ladi. Просто buni tepasida rasm bo'ladi mana. Ana shu holatda yasaladi. Demak, buni o'chirib yuboramiz. Bizga faqat main qolsa bo'ldi. Boshqasi kerak emas. Va endi JavaScript bilan ishlasak bo'ladi. JavaScript qismiga o'taman. Birinchi navbatda API'larni konstantaga olishim kerak. Const deyman. API URL teng deymanda mana shuni ko'chirib olaman. Ctrl C, Ctrl V. Va bo'ldi. Bu nima deydi? Bu nima? Aynan ma'lumotlarni birinchi navbatda qayerdan olishligi kerak. Endpointlar bular. Aynan mana shu joydan oladi. Agar masalan mana Alt bilan Probelni bossak, bizga kiradi. API Movie Origin deb ko'rsatib berdi mana. Bizga aynan ana shu joyda movie sort qilib bizga yuboryapti. Mana API'larda chiqarib berdi. Tayyor bu endpoint tabloy. Bular yasalgan. Bu yerda mana ma'lumotlarni ko'rishingiz mumkin. Popularity birorta kino masalan mana old degan kino original language ingliz tilida ID'si bu bo'lyapti. Overview nima haqidaligi, popularity'si qancha ko'rilgani, bular esa aynan average o'rtacha necha foiz rating olgani. Aynan mana shular backenddan kelayotgan ma'lumotlar hisoblanadi, ya'ni JSON'da. Endi aynan mana shuni biz JavaScript ulab bu yoqqa chiroyli qilib chiqarishligimiz kerak. Bu API'da mana konstantaga ovoldim va yana bitta konstantaga ovolishligim kerak. Bizga rasmni chiqarib berish kerak. IMG pes deb olaman buni. IMG pes deyman. Buni ham tayyor mana URL'lari bor. Kopya qilaman. Bu yerga qo'yib qo'yaman. Va keyingisini yana konstantda search API. Bu nimani bajaradi? Aynan qidirganimizda bizga chiqarib berishligi kerak. Mana bu yerda qidirdik-ku. Tak, qani. Вот mana bu yerda qidirdik. Aynan mana shuda bizga chiqarib berishligi kerak. Ana shuni API hisoblanadi bu. Va mana hammasini konstantaga oldik. Bularni o'chirib yuborsak bo'ladi. Nihoyat bo'ldi. Endi yana ikkita uchta divlarni konstantaga olishligim kerak. Cons birinchi navbatda main. Buni document deyman. Nuqta get element by id chunki id qo'yganman esizlarda bo'lsa va unga main degan id qo'yganman. Keyingisi const deyman form unga ham id qo'yganman document get element by id
Tak, uni ham nomi form edi. Keyingisi const deyman. Search teng bo'lyapti bizda document. Document get element by id. Search edi. Bir qator HTMLga qarab qo'yaman, to'g'ri yozdimmi? Aha, search forum main. Aynan mana shularni konstantaga oldim. Search emas, search. Aha, bo'ldi. Va get movies deyman. Bu yerda get movies degan hali funksiya yaratmadik. Birinchi asynchronous JavaScriptda degan narsa bor, ya'ni async function yaratamiz. Async function, funksiyaning nomi get movies, get movies va u nimani qabul qiladi? URLni. URL degan bitta parametr bor. Aynan ana shuni biz const rest deyman. Await await fetch qiladi bizga aynan o'sha yerga tushgan URLni. Bizga fetch qilib berish kerak va yana bitta const data ma'lumotlarni fetch qilib beradi. Await res.json. Va bu bo'sh turadi. JSON-ga o'girib beradi, chiroyli qilib beradi va show movies deb bitta nom beramizda bu funksiya bo'ladi o'zi. Show movies data results. Hali bu ma'lumotlar bilan ishlamadik. Bu yoqqa esa get movies funksiyani ichiga bizga API URL degan konstantamiz tushishligi kerak. Bu shunchaki tayyor eng oxirida ishlatadigan narsamiz bu. Endi pastda asosan ish esa pastda bo'ladi. Birinchi navbatda biz mana bu show movies degan funksiyani chiqarib olib yaratib olishimiz kerak, ana nimani bajarishligini. Uni esa biz funksiyani ichida forich orqali olib ishlasak bo'ladi. Map orqali ishlasak ham bo'ladi. Endi biz hozircha bu proyektda forich orqali ishlab ko'ramiz. Show movies. Va u movies degan parametr qabul qilish kerak va u main d ichidagi inner HTMLga tushadi. Aynan qayerdan olib tushligini mana endi yozamiz mana. Parametr keladi bizga va u forage orqali forage array nomini yozdik. Forage elementga biz movie yozamiz. Movie yozamiz. Aynan o'sha movie deb bitta qolsin ichiga olamizda. Endi ketdi. Const bizga nimalar kerak? Title, poster, pass, poster pass. Aynan ularni qayerdan olyapman? Mana bu yerdan. Poster pass bu rasm, title mana bu yerda, mana bu yerda title ni oladi. Aynan mana shu yerdagi so'zlardan foydalangan holda qilib chiqsak bo'ladi. Keyinchalik chalkashib ketmaslik uchun what average degani bor. What average hamda overview degani bor. Overview. Va bular teng movie'ga. Va bular movie'ga teng bo'ladi. Endi const movie element teng document nokta create element bo'ladi endi. Document create element orqali biz nima qilamiz? Div chiqarib olishimiz kerak. Div chiqarib oldik. Endi buni divni nomi nima bo'ladi? Biz tayyor CSSda bergan movie l ni nomi bizda class qo'shib berish kerak. Class list add degan narsa bor. Class list qilib qo'shib beradi. Class list add movie. Ana mana shu class qo'shib beradi. Endi bu class ichiga biz nima qilishimiz kerak? Inner HTMLni qo'yadi.
Va endi bu nimaga kerak bo'ladi? Backtix ham foydalangan holda bunga shart yozib chiqamiz. Buni sharti nima bo'ladi? Birinchi, img tagi orqali img src teng bunun ichida template literal degan narsa bor, shundan foydalanamiz. Bizga nima qiladi? img paz degan degan narsa bor edi. Aynan mana bu rasmlarni qayerdan olish kerakligi. img pazga bizga poster paz qo'shib beradi. Mana poster paz qo'shib beradi. Alt esa bizga teng bo'ladi title'ga. Alt esa title'ga teng bo'ladi. Va buni yopamiz. Menimcha xatolik ketmadi. img src title'ga yopib qo'ydik. Keyingisi div ochamiz. Bunga klass beramiz. Klassimiz nomi movie info bo'lsin. Movie info. Va buni yopamiz. Bu yerda yana bitta div bo'ladi-da, buni ham yopamiz. Endi buni ichida nimalar kelishli kerak? Bizda heading 3 bor edi, ishlatgan edik. Aynan shuni ichida bizga nima tushish kerak? Title tushish kerak. Вот mana tushdi. Ana mana shu yerga olib kelib beradi. Aynan mana buni ichidagi mana bu title'ni shu yerga olib kelib berishli kerak bizga. Shunga tushdi va endi bizda nima bo'ladi yana? Span bor. Class name span deb. Class name get class get class by rate degan narsa bor. Ya'ni rate orqali oladi, bu qaysinga qarab? Vote average ga qarab. Ya'ni ovozlarning average bor-ku, mana bu narsani chiqarish kerak bizga. Tak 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 mana. Aynan mana shu 6.8 ni chiqarib beradi shu yerga. Va buni ichi nimaga teng? Birinchi mana get class by rate ni oldi. Olgandan keyin mana bu shu yerga qo'yadi. Vote average. Mana shu yerga qo'yadi. Mana bu get class by rate ni qo'ysak iyi bo'ldi. Shuni qo'yadi spanning orasiga. Endi bu spandan keyin, bu divdan keyin, bu div ichidan keyin bizda alohida endi nima bo'lishi kerak? Overview bo'ladi. Div bo'ldi. Class. Bu klassning nomi bizda overview bo'lyapti. Overview va heading 3 bu ham nimaga teng? Over view ga teng bo'ladi. Aynan bu divni ichida esa over view ga teng bo'ladi. Yana mana shuni tushirib beradi. Xo'sh, bu bo'ldi. I append child orqali buni ishlatishligimiz kerak. Main ichiga hammasini main ichiga qo'shib yuboradi. Main append child bo'ladi ularga. Hammasi nima? Movie elements. Va bo'ldi. Endi oxirgi narsa qoldi. Mana bu yerda get class by rate degan narsa ishlatdik. Bu ham bitta funksiya. Aynan mana shu funksiyani bu yerda nimani bajarish kerakligini yozishligimiz kerak. Function get class by rate u nimaga qarab ishlash kerak? Vote ga qarab ishlaydi. Bu vote parametri nima bo'ladi? Endi yozamiz mana. Agar deyman, buni ichiga tushayotgan parametr vote bizda katta yoki teng 8 ga bo'lsa, return biz nima berganmiz klassga? Green qaytaradi, ya'ni yashil. Yoki deyman, vote katta yoki teng 5 bo'lsa bizga red qaytaradi. Yo'q, red emas. Return orange qaytaradi. Orange qaytaradi. Yoki else return boshqa holatlarda bizga qizil qaytaradi.
Belki kep şöyle mesela 9 bo'ladigan bo'lsa bizga green qaytaradi. 6 bo'ladigan bo'lsa orange qaytaradi. Yoki 5 bo'ladigan bo'lsa ham. Xuddi shu uslubni yani yozib chiqdik. Va endi bularda hammasi tayyor. Hozir refresh qilib ko'ramiz. Hali bu yerda qidirishdi menimcha. Ha, hali qidirish ulamadik. Hammasi tayyor va bu yerda forumga add event listener bo'ladi. Qachonki submit bo'lganda, click bo'lganda emas, endi submit bo'lganda, bu yerda event target degan narsa bor, aynan shu yerga tushib keladigan narsa. I prevent default, ya'ni o'zini defaultini olib tashlash kerak birinchi. Chunki agar i prevent default qilmasak, bizga mana bunaqa holatda chiqarib yuborish mumkin. Shuning uchun o'zini defaultlarini o'chirib qo'ydik. Aynan shu vazifasi, i prevent default vazifasi shu. Const iman search term bizga teng bo'ladi search value'ga. Search value'ga teng. Endi bu yerda yozaman. Agar search term va search term teng emas bo'lsa bo'sh value'ga, ya'ni bo'sh hech narsa qidirilmasa yoki qidirilsa get movies qidirilsa ham qidirilmasa ham o'zi defaultning birorta sini chiqaradi. Search API plus search term va bu nimani chiqarish kerak bizga? Search value'da. Search value çıkarış gerek. Boş halatta window location reload. Bol. Ama su yana yazdık. Refresh kılamız. Dead veremez. Ne işlemedi? Başka. Açalım ya ki de kaydeder hata oldu. Level Elite voice bir göremez. Şurada işlemedi mi? Open in default Console'da hata göstermiş mümkün. 15. katorda Show movies is not defined yaptı. Tak. 15. qator show movies data result show movies. Bitta show movies degan ishlatgandik. Qayta so'zlardir xato bo'lgan. 20-chi qatorda uncatch promise deyapti. 20-chi qator movies for each movie teng bo'ladi. Bizda aynan shu yerda yozgan narsamizga bitta qayerda xato bo'lishi mumkin. Movies in HTML main aynen mana shu movies topish yapti. Bitta movie alohida ochdik. Bu for each teng bo'lyapti. Aynen mana shuni o'qimayapti. Nima uchun? For each. Buni alohida berib yuborsak, o'z avtomatik o'chirib yuboryapti. Title, poster, path. Read property and define reading for each deyapti. Uncatch in promise deyapti. Promise da hata. Show data result doğru verilgen bir de. Show movies data result. This results bo'ladi ko'pida. What mana endi ishlab ketdi. Tak. Bizda elit poiz berib ko'ramiz. Mana elitga oida doir narsalar chiqarib beradi.
Bunu o'ng tarafga qo'ysak bo'ladi, chap tarafda ham farqi yo'q. Asosiysi bizda ishlayapti. Bu yerda data result degan narsa bor. Buni dokumentatsiyada o'qib ko'rishingiz mumkin. Shuni nomini xato yozib qo'ygan ekanmiz. Va bizda bir qancha narsalar ishlamadi. Nima uchun 5 va 9 larni qo'shmayapti? Fail to resource server respond. Aha. No, hozir mana API'lar bilan ishlashni o'rgandik yoki da hero deymiz. Shunga oid Spider-Man hero, shunga oid narsalar chiqaryapti. Mana bu ratinglarda o'qimadi nimagadir. Xato mana bu yerda ekan, ya'ni movie info da bitta virgul, ya'ni tepadagi mana bu backtick qolib ketgan ekan, yopadigan xullas. Nomi ismi kelmadi. Mana shu qolib ketgan ekan, shuni hisobiga bizda o'xshamagan. Va mana refresh qilamiz. Nomi ham chiqyapti va reytingini ham ko'rsatib turibdi mana. 709, 708, 6, 7, pastroqda 804, mana ranglari har xil bo'lib chiqyapti. Great. Hammasi ishlayapti. Menimcha juda tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Agar tushunmagan joyingiz bo'lsa, kommentariyada qoldiring. Javob berib o'tishga harakat qilaman. Video sizga yoqqan bo'lsa, nazar kelgan bo'lsa, albatta like bosishni unutmang. Ko'proq odamga yetib boradi. Albatta fikr va izohlaringizni kommentariyada qoldiring. Zero ijtimoiy tarmoqlarda rahmat uchun like bosiladi. Sizlar bilan Muhammad Rasul Nurmuhammedov bo'ldi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.